Юлдуз Усмонова Өзбекстаннан hech qayerga ketmaydi. Xalq artisti Өзбекстанны tark etish haqida tarqalgan ma'lumotlar asossiz ekanini ma'lum qildi. Azizlarim, salom alaykum. Kechirimdan xursand bo'lganlar, sizlarni xafa qilmay, hali beri ketmayman, qo'shinglarda ancha o'lgunimgacha yong'oqlarman. Men o'zbekni bolasi bu yerlardan etmayman, aytib qo'ying. Teskarisiga buraganlar, o'zlarini o'zlarini xursand qilmanglar. Ancha yelkamga chiqib to'g'ri keladi. Mana Samarqandda lapsha ichib o'tiribsiz, men o'zbekman. Bu yerda qo'shaqa hech kim tark etmaydi, xursand bo'lmaydi. Salom alaykum.